Uzbekistan Airways'ning parvoz geografiyasi ortib bormoqda. 15-may kuni yangi yo'nalishlar soni yana 2 taga ortdi. Sayyohlik mavsumi uchun Toshkentdan Chexiya poytaxti Pragaga haftaning har yakshanba kunlari charter reys yo'lga qo'yilgan bo'lsa, Istanbulga endi Buxoro orqali ham uchish imkoniyati yaratildi. Yangi yo'nalish turistik jozibador bo'lgan ushbu ikki shahar o'rtasida o'zaro mehmonlar oqimini oshirishga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Turizm shahri sanalgan qadim kent İstanbul Buxoro reysini qabul qildi. Muvaffaqiyatli parvozning 125 nafar yo'lovchilari Buxoro xalqaro aeroportida tantanali kutib olindi. Haftada 2 marotaba yo'lga qo'yilgan qatnovlar turizm va o'zaro savdo-sotiq aloqalarining rivojida alohida ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston va Turkiya davlatlari o'rtasidagi do'stona munosabatlar bu kabi tashabbuslar bilan yanada mustahkamlanmoqda. Bunday qulaylik va yaxshi sharoitlardan albatta yo'lovchilar ham mamnun. Hamma narsa sharoitlari yaxshi, zo'r, yaxshi kutib olishdi, xursand bo'ldik. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joiz, soatiga 400 nafardan ortiq yo'lovchilarga xizmat ko'rsatib kelayotgan Buxoro xalqaro aeroportidan Sankt-Peterburg, Moskva, Yekaterinburg, Kazan, Maxachqala, Vladivostok reyslari yo'lga qo'yilgan. Malayziyaga reys ochmoqchimiz va niyatimiz bor Birlashgan Arab Amirligiga ochish niyatimiz bor. Shuningdek, havo laynerlarini kutib olish sonini ko'paytirish, yangi texnikalar sotib olish ham ko'zda tutilgan.